Azizlar, Romonomon ko'ngilochar dasturi davom etadi. Ma'lumotlarga qaraganda, Instagram tarmog'ida eng ko'p foydalanuvchiga ega bo'lgan davlatlar AQSh 121 million, Hindiston 71 million, Braziliya davlati esa 64 millionni tashkil etar ekan. Oho, yo'q, qoyil. Demak, bugun ijtimoiy tarmoqlar mavzusidan ertalabdan shu mavzu bo'yicha gap boshladik. Navbatdagi mehmonimiz bilan ijtimoiy tarmoqlar yoki bo'lmasa Instagram mavzusi bilan gaplashsak bo'ladi. Yaxshi, demak, ularni taklif qilamiz. Loyihalar boshqaruvi markazi direktori Ulug'bek Ismatov. Marhamat. Marhamat, ularni kutib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xayrli tong barchaga. Assalomu alaykum, sizga ham xayrli tong, xayrli kun, kayfiyatingiz yaxshimi? Charchab qolmadingizmi? O'zi Ulug'bek aka bilan hamkasb bo'lganmiz bir paytlar. Yo'q, kim kelsa hamkasb bo'lasiz. Yo'q, ular ham boshlovchi bo'lganlar demoqchi. Ulug'bek aka, marhamat. Aynan Omon-omon dasturida tongga dastur esimga tushdi. O'sha yoshlar ko'radigan yana bir yoshlar telekanalidagi. Bugungi umuman hozir eshitdim, mavzu juda ham qiziq. Instagram o'zi hozirgi kunda juda ham keng tarqalgan ijtimoiy tarmoq hisoblanadi. O'zi juda ham ko'pchilik aytib o'tadi, Instagram hozirgi paytda barcha sohalarga kerak. Endi qarang, kichkina tarixidan boshlaylik. Ya'ni hozir tomosha qilayotganlar ham o'ylashi mumkin, qayerdan bunaqa narsa o'zi paydo bo'lib qolgan? Mana siz aytgandek, hammani hayot turmush tarzida foydalanishi uchun. Instagram bu tushunishingiz uchun bir paytlar siqilgan bir yoshning xayoliga kelib qolib, amalga oshib ketgan startup loyiha bo'lgan. Ya'ni tushunishingiz uchun startupning asoschilari Facebook ochilgan, bu yoqda Twitter ochilgan paytlari endi men nima qilaman, qop ketdim, undan ham qop ketdim, nima qilaman degan paytida o'sha bizni qo'limizdagi mobil telefonlar, smartfonlar yaxshi rasm olishni boshlaydi. Va shu paytda aynan mana shu mobil rasmlarni joylashtirib boradigan bir mobil ilovani yaratadi. Bu 2010-yilga to'g'ri keladi, ya'ni 11 yil avval, 6-oktabrda adashmasam, shundan boshlab hozir biz biladigan hamma funksiyalar yillar davomida qo'shilib kelindi. Ya'ni o'sha direct deymiz, bir-birimizga yozish uchun shaxsiy xabarlar, jonli efirlar, filtrlar, ha, 2016-yildan boshlab adashmasam mana shu istoriyalar, ya'ni storylar yo'lga qo'yilgan va siz aytgan davlatlar eng birinchi qo'llaniladigan davlatlar. Ya'ni bizda paydo bo'lmagan paytida mana shu storylar Braziliyada, Germaniyada paydo bo'lishni boshlagan, Amerika Qo'shma Shtatlarida. Hozirgi kunda o'sha IGTV deymizmi, yoki bitta postni o'ziga 10 ta rasm joylashtirish, yoki o'sha biz Yevropa davlatlarida, Amerika Qo'shma Shtatlarida ko'rishimiz mumkin, o'sha yerni o'zi sotib olish imkoniyatlari bor. Ya'ni kimdir bloger bo'lib u yerdan katta-katta pul ishlashi mumkin, kimdir esa bu yerda o'z biznesini rivojlantirishi mumkin, kimdir esa bor yo'g'i kommunikatsiya qilishi mumkin. Ya'ni Instagram hammaga o'zini imkoniyatlarini teng bo'lib bergan, kim qanday foydalansa o'ziga qarab foydalanaveradi. Misol uchun hozirgi kundagi Instagram va birinchi Instagram farqi bor. Ya'ni birinchi Instagram bu 2010-yildagi bir startup bo'lgan. $500,000 bilan boshlangan. Lekin undan keyingi 2012-yilda Facebook sotib olgandan boshlab hozirgi kunda o'sha Facebook ekosistemasini, ekotizimini bir elementi hisoblanadi. Ya'ni hozir Facebookga kirsangiz Instagramga o'tib ketasiz, Instagramga kirsangiz Facebookga o'tib ketasiz va imkon qadar mana shu 3 milliarddan oshiq insonlarni o'z ijtimoiy tarmoqlarida ko'proq qolishini ta'minlash. Va biz faqatgina tomosha qilishimiz mumkin hozircha. O'sha Instagramda Reels degan bir nimasi bor, ya'ni qisqa videolar uchun imkoniyatlar bor, o'sha musiqa qo'yib TikTokga o'xshash. Ya'ni Instagram doimiy rivojlanib boryapti. Kimdir o'sha Instagramdan faqatgina rasm joylashtirish, qanaqadir o'sha mobil album uchun foydalanadi, kimdir esa u yerda auditoriya yig'adi, ko'proq o'sha auditoriya yig'gandan keyin reklamalar joylashtirishni boshlaydi. Facebook nimadan foydalanadi desangiz, albatta bu o'sha maqsadli reklamalar, ya'ni biz target deymiz, o'sha maqsadli auditoriyaga yetkazish uchun reklamalar joylashtiradi va bu Facebookka 8 xonali AQSh dollarlarida kerak bo'lsa, o'sha 9 xonali kapitalizatsiyalarga yetishtirgan o'sha reklama modelida pul topishiga imkoniyat beradi. Ulug'bek, o'zi ushbu ijtimoiy tarmoqni bizning jamiyatda minus taraflari ham bormi? Endi qarang, sizga Instagram imkoniyat beradi rasm yoki video yuklash
to'g'rimi? 1 daqiqagacha video yoki IGTV ga 1 soatgacha video joylashtirish imkoniyatini. Siz undan qanaqa foydalanasiz? Siz misol uchun hozir joylashtirdingiz, shaxsiy rasmlaringizni joylashtirdingiz va yaxshi gaplar yozdingiz. Bu hech qanday zarar joyi yo'q. Lekin agarda siz u yerga turli xil yomon kontentni joylashtirsangiz va eng yomoni mana shu yomon kontentni iste'mol qiluvchilar sizni sahifangizga yig'ilsa, demak siz nimadir yomon narsani targ'ib etib qo'yapsiz va yomon ta'sir qilishingiz mumkin. Eng asosiy plus tarafi bu daromad topish. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'p daromad topayotgan blogerlarni, TikTokerlarni ko'ryapmiz. Bu qanchalik rost? Teletomoshabinlar ishonmayotgan bo'lishligi mumkin katta daromad topayotganlarga. Bu qanchalik rost mutaxassis sifatida? Endi qarang, bu narsada ham birdaniga O'zbekistonda boshlanmaydi-ku bu narsa, ya'ni Instagramda auditoriya yig'ib, keyinchalik reklama qo'yish yoki qanaqadir bir aksiyalar uyushtirib pul topish. Bu o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari yoki Yevropani qaraydigan bo'lsak, Cristiano Ronaldo olaylik, 300 milliondan oshiq obunachilari bor yoki eng qimmat reklama qo'yadigan 750 ming dollar bir posti boydasturda. Cristiano Ronaldo aytdik. Kylie Jenner misol uchun 1 million AQSh dollari fotomodel, o'sha ayol tadbirkor 1 million dollar misol uchun. Tasavvur qiling, mana shu pulni bor yo'g'i Instagramiga bitta rasm qo'ygani uchun oladi. Endi qarab turibsizki, bizda ham o'zimizni qanaqadir standartlar bo'lish kerak. Ya'ni sizda 1 milliondan oshiq obunachi bo'lsa, demak siz ham o'zingizni obunachilaringizga mana shu 1 million auditoriyaga sizni reklamangizni post orqali yetkazib berish. Mana bu pul, olaylik, balki 10 million so'm, balki 15 million so'm. Agarda bir kunlik 24 soat davomida stories qo'yib beradigan bo'lsam, bu mana bu pul deydigan darajada, ya'ni 2 million, 3 million, 4 milliongacha narxlar qo'yishadi. Va bundan pul ishlashyapti. Nimaga? Siz hozir ko'chaga hech qaysi tadbirkorni kamsitish niyatim yo'q. Ko'chaga chiqib bitta banner o'rnatsangiz yoki qandaydir bir 5 sekundli, 10 sekundli reklama roliklari joylashtirsangiz, buni hamma ko'radi va siz bilmaysiz aynan kim maqsadli auditoriyangiz. Lekin agarda siz biron bir mana oshpaz do'stimiz o'zlariga auditoriya qidirsalar, aynan mana shu bir ovqatlarga qiziquvchi, ovqat tayyorlashni yoki mazali ovqat yemoqchi bo'lganlar ularga obuna bo'lishadi va bu maqsadli auditoriya bo'ladi. Siz ko'chaga noaniq auditoriyaga pul sarflagandan ko'ra, mana bu blogerga pul berganingiz ancha sizga ko'proq pul olib keladi. Ya'ni o'sha bizda iqtisodiy bir termin bor, konversiya degan. Siz 100 so'm tiksangiz, undan maksimum foyda ola olasiz. Va hozirgi kunda bilmadim, balki 1000 dan oshiq O'zbekistonda turli xil darajadagi bloger, bir o'sha vayner, turli xil media shaxslar, vaynerlar o'sha har bir rolik uchun pul olishyapti. Kimdirlar o'sha 50 milliondan ko'p, kimdirlar 100 milliondan ko'p pul topishyapti va bu menimcha zamonaviy kasblardan biri. Ya'ni siz kontent yaratasiz qiziqarli, unga qiziqayotgan auditoriyani esa reklama orqali o'sha moliyalashtirasiz o'zingizga. To'g'ri, to'g'ri gapni aytdingiz. Abdusobit ham mahoratli oshpazimizni ham o'zlarining sahifalari bor. Necha mingta edi Abdusobit? 40 mingta. 40 mingta mana oshpazi bor. O'zini 40 mingta obunachi kuzatyapti. Nima tayyorlayapti, nima qilyapti? Raqamlashtirish davrida har qanday tadbirkorlik, har qanday sohada yo'q siz internetda borsiz yoki yo'qsiz. Ya'ni umuman yo'qsiz. Ha, sababi mana hozirgi yoshlarni olaylik, bog'chadan boshlab insonlar mobil smartfonlardan, planshetlardan, kerak bo'lsa kompyuterdan foydalanishadi. Demak, ularning kelajagi ham mana shu raqamlashgan holatda bo'ladi. Ularga nimanidir offlayn deymiz, o'sha internetsiz sotish bir muncha mushkul bo'ladi. Shu sababli ham meva sotasizmi, xol meva sotasizmi, mana bu chinnilarni sotasizmi, oshpaz bo'lasizmi, kerak bo'lsa o'sha zo'r media shaxs bo'lmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni shaxsiy brendingizni yurishingiz kerak. Ijtimoiy tarmoqlar bu hamma uchun doimo kerak narsa. Lekin qo'yadigan rasmingizdan tortib, yozadigan tekstingizgacha yoki o'sha matndan tashqari sizga yozadiganlarga javob berishingizgacha e'tiborli bo'lishingiz kerak. Sababi sizlarda ham balki bu narsa kuzatilayotgandir. Siz ishdasiz hozir mana suratga olish jarayonidasiz. Sizga Instagramdan yozishadi, siz esa 3 kun javob bermadingiz, sizni obro'yingiz pastga ketib qoladi. Ya'ni bu ko'tarilib ketgan, javob yozmas ekan, mashhur bo'lib ketdi, mana yozmay qo'ydi. Ya'ni siz ijtimoiy tarmoqda borligingiz, sizning bir nusxangiz, raqamlashgan nusxangiz ham o'zingiz kabi obro'yingizni ta'minlash kerak. Tongdan bu terminni yodlab olish oson bo'ladi. Digital detox degan bir termin bor. Ya'ni bu barcha raqamlashgan ma'lumotlardan
parhez, ya'ni dieta. Siz barcha ijtimoiy tarmoqlardan chiqib ketasiz va o'zingizni bundan himoyalaysiz. Bu nimaga kerak bo'lishi mumkin? Ya'ni mana shu ijod sohasidami, boshqa sohalarda biz hayotdagi do'stlarimiz yoki qarindoshlarimiz yoki tanishlarimizga emas, umuman umrimizda ko'rmagan insonlarga juda ko'p vaqt sarflab yuboramiz. O'sha jonli efirlarda 1 soatlab, 2 soatlab qolib ketamiz va qarab turibsizki, bizda internetsiz hayotimizda kommunikatsiya, bir-birimiz bilan aloqalarda muammolar paydo bo'ladi. Shu sababli ham men hozir juda ham o'sha maktab yuborib yoki imkoniyatlarini sanaganim joyida ijtimoiy tarmoq ham bizda me'yor talab qiladigan bir vosita. Ya'ni biz undan mukkasidan ketib foydalanishimiz bizni hayotdan, mana shu insoniylikdan, do'stlar mehr-oqibatdan erishish mumkin albatta. Adashmasam 3 kishi qoldik, giveaway konkursini o'tkazmagan. O'zi siz bu jarayonga qanaqa qaraysiz? O'zi to'g'ri jarayon. Qarang, bu lotereya. Ya'ni qonunda, O'zbekiston Respublikasi qonunlarida ham adashmasam mana shu bo'yicha ishlanyapti. Ya'ni agarda siz giveaway o'tkazsangiz, ya'ni lotereya o'tkazsangiz, siz buni qonuniylashtirishingiz kerak. Olaylik yutuqdan boshlab jarayongacha. Nega? Ko'pchilik o'zingizda ham bo'lgandir. Giveaway o'tkazsa, bir chiroyli avtomobil qo'ysa, baribir buni qaysidir bir tanishiga beradi. Aldab ketishadi, pulni olishadi va shunga o'xshash jarayonlar bo'ladi va bu yerda agar siz erkin lotereya o'tkazayotgan bo'lsangiz, keling buni qonuniylashtiring va ertaga va'da qilganingizni bajaring. Ya'ni siz o'sha 100 ta odamni homiylikka olasiz-ku, ulardan pul olasiz. Bu hech qayerda o'sha soliqqa tortilmaydi. Bu noqonuniy daromad bo'lishi mumkin, ko'rinmaydigan va siz buni va'dasini ham bajarmasligingiz mumkin. Ya'ni ketma-ket bu yerda qonun buzilish holatlari ro'y berishi mumkin. Lekin endi qonunlarni bir chetga qo'yib, giveaway'larni o'zini aytsak, bu o'sha xalqaro maydonda ham ayniqsa biz ko'proq shou biznes vakillari oladigan Rossiya Runetda ham giveaway'lar ko'pincha shu lotereya. Ya'ni 100 ta odam natija uchun homiy bo'lishadi. Qolgan bir 50 ming, 100 ming odam mana shu lotereyada ishtirok etadi. Lekin bular juda natijasi past bo'lgan auditoriya, sababi ular ko'pincha o'zlari ham o'tirishmaydi. Ular ikkinchi profil ochishadi va mana shunday giveaway'larda ishtirok etishadi. Ya'ni ular hech qachon sizdan mahsulotingizni sotib olishmaydi ham. Siz bor yo'g'i katta pullaringizni havoga sovurgan bo'lasiz. Aytib o'tishim mumkin, bu o'sha AQSh dollarida 400 500 AQSh dollarigacha yoki undan ham qimmatga mana shu giveaway'larda ishtirok etadigan homiylar bor. 800 AQSh dollarigacha ham bor ekan, yaqindagina eshitdim. Eng qizig'i boya hozir aytib o'tganlardek, 50 ming obunachi yig'ilsa, deylik, bir haftadan keyin 40 mingtasi yo'q bo'lib qoladi. Instagramga obuna bo'ling, sababi omon-omon dasturining hamma yangiliklarini ham u yerda menimcha kuzatib borsa bo'ladi. Albatta, o'zingiz olganmisiz? Albatta, Instagram tarmog'ida omon-omon sahifasiga a'zo bo'lishni unutmang. To'g'rimi? Ulug'bek, rahmat, tashrif uchun o'zingizni ehtiyot qiling. Yana omon-omonda ko'rishamiz.